Men tajribamda shunaqa kasallik bo'lganida da gipofiz adenomasi bor bo'lgan mijozimiz bo'lganda ovlada estrogen miqdorini buzilishi paydo bo'lganida, ya'ni gipofizdagi buzilish buyrak usti beziga bergan asos bu yerda bo'lyapti gipofiz adenomasi. Adenomani sababi nima? Bolalikdagi og'riq, bolalikdagi yara, bolalikdagi nafrat, o'zini bolaligini qabul qilolmaslik, qattiq o'zini taqdiriga nisbatan alam. Men real misollarni aytayapman. Haqiqatda bu hamma jarayon bu mijozimizda bor. Bolaligi juda og'ir o'tgan. Ota-onasini hayoti yaxshi bo'lmagan, u majbur bo'lgan ota-onadan uzoqda yashashga, onadan uzoqda yashashga majbur bo'lgan, onasiz yashagan desa ham bo'ladi va otasiz yashagan desa ham bo'ladi va o'zini o'zi o'tiklashga, o'zini o'zi o'nglashga bolaligidan o'ziga o'zi yordam berishga majbur edi va otaga, onaga nisbatan bo'ldi. Unda fikr, dunyoqarash umuman boshqacha shakllandi. Dunyoga nisbatan nafrat bilan qarashni boshladi.